Santexniklar muvaffaqiyatini siri bu kerakli o'sha sifatli mahsulotni ishlatishda. Tushunyapsan a? Bitta mahsulotni qo'yasan, 15 yil, 15 yil ishlash kerak. Uyani san uyingga qo'ydirilgan odam bor, u ham maza qilib yuborish kerak. Tushunyapsan a? Qachon buzilar ekan, buzilsa bir didirib yuborishing kerak. Hozir ko'ryapmiz, ko'chada olib tupurgilamay yopishtirib ketsa, 3 kundan keyin nima bo'ldi, suv otib yuboryapti. Tushunyapsan a? Muhimi sifatli mahsulot ishlatishda. И keyin shunaqa mahsulot ishlatish kerak, shunaqa korxonalar bilan shartnoma qilishing kerak, ham mahsulot olishing kerak, ham bonusiga nimadir tekinga sovg'alar olishing kerak. Ular senga tekinga kelishi kerak. Tushunyapsan a? Ha, bo'ldi, anavi atikata sotuvchilar bilan kelishib olib, xaridor haqidan, ha, shunaqalar nazarda tutyapsiz. Uka, aka. Hozir men nima deyapman? San mana qara, miyamni urishib qolmaganmisan? Ha, bunaqa fikrlash bilan qishdan qanaqa chiqib olding? Bahor sani qanaqa kutib oldi bu miya bilan? Ho'kiz qanaqa aka? Men senga hozir tushuntiraman. Ey, atkat patkatlarni yig'ishtir. Tushunding? Joyingga. Atkat patkatlarni yig'ishtir. Hozir men senga shunaqa joyni ko'rsataman. Otangga rahmat, onangga rahmat deb yuboradi mana joy. Tushunishdingmi? Ichkari kameralaringni o'chirma, ichkariga. Mana uka, miyangni orqasiga bunday tashlab qo'y mana shu ma'lumot. Dunyo santexniklari uchun juda katta yangilik bo'lyapti. Vero kompaniyasi yuqorida bo'l 2025 sovrinli aksiyasiga start berdi. Mahsulotni olasan, tamom o'sha ballga ham ega bo'lasan. San o'sha olgan ballaringga uka, diqqat qil, diqqat qil. Chizib qo'y, yozib qo'y, eslab qo'y, rasmga olib qo'y. Yiqqan ballaringga yana xohlagan qo'shimcha sovrinlarni xarid qilishing mumkin. Tekinga, tushunyapsan-a? Tushunishdinglar? Bunaqa imkoniyat katta o'g'ling ham qilib bermaydi. Savollar bormi? Savol bor, to'plagan ballarimizni sovg'alarga qachon alishtirsak bo'ladi? Juda go'zal va juda noyob savol bo'ldi. Men kutgan edim bu savolni javobini. Mana hozir endi eshitasan. Uka, men bu bitta olgan ballaringga borib, ana u oshxonaga kirib ovqatlanib oling, kiyim qilib oling, keyin nima, aptekadan dori olib oling emas. Чисто мужской o'sha santexniklarga mos sovg'alar beriladi. Tushunyapsan-a? Bakaldan tortib, kepkadan, futbolkadan tortib, Tracker avtomobil, Labo avtomobiliga yutib olishing mumkin. To'plagan balingga qarab faqat. Tushundingmi? Mana kepka bilan futbolka endi ходовой narsa. Santexniklar doim kepka, futbolkasi yalang'och kirmaydi, to'g'rimi? Uni любой payt to'plagan balingga almashtirib olsang bo'laveradi. Qolganini ikki bosqichda olasan. Tushundingmi? Ikki bosqichga bo'lib, olgan balingga yarasha sovg'angni tirsillatib olaverasan. Yana nima savollar bor? Keyingi savol, shu Vero Groupda santexniklarga kerakli nima mahsulotlar bor endi? Juda go'zal mahsulotlar bor. Santexnika olamida butun dunyo santexniklari yig'ilib, nima olish kerak bo'lsa hamma narsa bor. Masalan, misol uchun uka, diqqat qil.